6-oktyabr kuni tongi soat 4:05 chamasida qarshi Bishkent avtomobil yo'lida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasini aytishimiz mumkinki, avvaliga huquq-tartibot organlarini ham biroz o'ylantirib qo'ydi. Yo'l chetida qoldirilgan marhumni aytmaganda deyarli biror iz yo'q edi. Kim? Qanday avtomashina? Dastlabki harakatlar ushbu savollarga javob izlashga qaratildi. Butun viloyat bo'ylab to'sib ushlash rejasi ishlab chiqildi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida ko'p o'tmay yo'l transport hodisasi sodir etib, voqea joyidan qochib ketgan haydovchining shaxsiga aniqlik kiritildi. 2021-yil 6-oktyabr kuni soat 04:30 atrofida Qarshi Bishkent yo'li, Qashqadaryo avtotex xizmat ma'muriy binosi ro'parasida piyoda bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida piyoda o'z vaqtida ko'rsatilmagan yordam tufayli va olgan og'ir tan jarohatlar tufayli voqea joyida vafot etdi. Ushbu yo'l transport hodisasi sodir etib, voqea joyidan yashiringan haydovchini ushlash borasida viloyat miqyosida to'sib ushlash rejasi e'lon qilinib, ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida gumonlangan transport vositasi aniqlanib, hozirgi kunda Qarshi-Shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi xodimlari tomonidan tergov oldi surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Haydovchi holatga izoh berarkan o'z harakatlarini qo'rqib ketgani bilan izohladi. Sitidan zakaz chiqdi. Zakaz olib Bishkentga ketayotgandim. Salonda yetmasa, odam rezki yo'lga chiqdi. Vyvizhal chelovek. Shan chapga oldim, o'ngga oldim, o'zgina bakovi bilan urib qo'ydim odamni. To'xtab, tez yordam chaqirib, kimatni tez yordam chaqirdim. Qo'rqib ketdim, kechiringlar meni iltimos. Juda ham qo'rqib ketdim. Birinchi marta shunday bo'lib qolgan. O'sha paytda mashinada bo'lgan yo'lovchilarning so'zlariga ko'ra, fuqaroni urib ketgan haydovchiga ular birinchi yordam ko'rsatish haqida maslahat berishadi. Ammo haydovchi tez yordamga qo'ng'iroq qilganini aytib, yo'lida davom etadi. Men to'satdan chiqib qoldim. Men masalan yo'lga ham qaraganmay bo'ldim. O'zi qizim mazasi yo'q edi. Nima qilyotdim? Shu birdan tezki bunday burildi-da. Shu to'satdan chiqib qoldi chog'imda. Keyin birma tap ketgan deb bo'ldi, lekin unda qars etib urilgan yo'q, oldimizdan chiqqan yo'q-da. Sabablar yoki bahonalarning endi foydasi yo'q, chunki haydovchi yo'l transport hodisasini sodir etishgagina emas, balki hayoti xavf ostida qolgan jabrlanuvchiga yordam ko'rsatmasdan voqea joyidan qochib ketish orqali bir insonning vafot etishiga ham sababchi bo'ldi.